Assalomu alaykum, aziz birodarlar. Sizlardan iltimos, shu sog'lig'im uchun yordam beringlar. Qo'linglardan kelgancha birovdan so'rashni o'zi osonmas ekan. Shu bolalarimga qarab uyli joyli bo'lish olguncha bo'lsa ham yashab turay deb nochor shu o'g'lilarimni chaqirib majbur yordam so'rashga majbur bo'ldim. Assalomu alaykum, hurmatli aziz vatandoshlarimiz, hurmatli hamshaharlarimiz. Inshaalloh, Xudo xolasa, mana bir oy ham qolmadi. Tez kunlardan ro'za, Ramazonlar kelyapti. Savobga chanqoqma. Rajab oyida savobga ishlayman degan akalarimiz, vatandoshlarimiz, Xudo xolasa, men bilaman, bizda shunday o'g'lonlar bor, qayerda haqqoniy mana savob istab izlab yurganlar bor. Mana savobni egasi bu yoq ekan. Opamiz mana ko'ryapsizlar, mana apparatda yotibdi ekan. Yaqinda mana pullar to'plandi, mana jamg'arma qilib turib, doktor Islomga yotqizdik. Ammo kundan kunga, kundan kunga og'irlashyapti. Opani jigari, sirroz pechini bor ekan. Shunga qo'ldan kelgancha akalar, toma-toma ko'l bo'ldi. Kimda qo'ldan kelgancha, misol uchun 100 so'm, 200 so'm demaymiz. 10 so'mmi, 20 so'mmi, ana shunaqa qilib, misol uchun 10 so'mdan 5 ta jo'ra tashlab qo'ysang 50 so'm. Bu ham hamma bir narsa bo'ladi. Inshaalloh ashi oxiratimizga zaxira bo'lsin, bir qasr bo'lsin jannatdan. Akalar, qo'ldan kelganicha opa, Xudo xolasa inshaalloh men ishonaman, bizni o'sh shahrimizda qo'lida bor, qayerda savob istab yurgan bolalar bor. Inshaalloh Xudo xolasa mBankni yozib qo'yamiz, tagiga описание ga mBankni aytib qo'yamiz. Qo'ldan kelgancha tashishadi. Keyin nima bo'lyapti, opa, nima deyapti doktorlar? Doktor badaningizda suv bo'lib ketgan dedi. Ancha suv chiqarishdi. Suv chiqarilganda ham holim qurib qoldi. Gapirolmay, yurolmay qoldim suv chiqargan. Holda olib qo'yar ekan. Endi oldin сердечный astmam bor edi. Har 6 oyda лечение olib turib. Hozir endi 2 oyda, 3 oyda лечение olib turishim kerak ekan. Iloj hammasi pulga kelib taqalar ekan. Akalar, mana hozircha qaranglar, qish kunida, hozir qish sovuq, yashab turgan uy ham ijara ekanda. Uyda ijarani egasi ham ijara pul bera olmaganda, uyda bo'shatyapti ekanda. Shunga qo'ldan kelgancha akalar, Xudo xohlasa, men bilaman, men ishonaman. Hoji aka, hoji ukalarimiz bor, hoji akalarimiz bor. Akalar, savobda haqiqatdan mana ehsonni egasi. Haqqoniy egasi. Agarda yo'q, o'zimiz o'z qo'limiz bilan kelib berib ketamiz, o'rnatib, sarg'asini qilib, telefon raqamlarini описание qilib qo'yamiz. Telefon qilib, kelib ko'rib ketinglar aka. Xudo xohlasa, ishonaman. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.